Assalomu alaykum. Bilasizmi, cholg'u asboblarini sozlanish jarayonini kuzatish qay darajada maroqli ekanligini men har safar mana shu studiyaga kirganimda his qilaman. Bugun musiqachilarimizni ko'p ekanligini ko'rib turibmiz. Hozir Isroil Saidumarov Doni Zokirov nomidagi xalq cholg'uvlari orkestri bilan hamkorlikda Mardu maydonimizda o'zlarini sinab ko'rishadi. Bahoni esa har doimgidek siz berasiz. Biz esa ularga omad tilab qolamiz. Albatta ijodkor hayajon bilan. Agar ijodkorda hayajon bo'lmasa, u o'zini bor tanasidagi ijodini yetkazib bilmaydi. U ijodiy hayajonlar deb bilaman. Hozir mana bu respublikamizda katta bir ijod xonasiga kiraverishda yana uni salobati endi bu har bir insonni o'zini ichki dunyosi fayzga Xudoim fayz bersin u bizga mana shu bugungi imtihonni yaxshi topshirishga nasib qilsin. Tayyor. Marhamat. Bir daqiqa. Sof, sof. Partiyalar hammasi re. Xo'p. Marhamat. Yo'q o'zga hojatim.
Zor yurganimni eslagin.
Bilasizmi, mana hozirgina ijro etib turibmiz asarlarni. Mana dirijor orkestrga qaraydi va xonandaga munosib qo'l bilan ko'rsatadi. Bilasizmi, Isroiljonni butun vujudi bilan kirishib ketib, so'zlarga, holatlarga kirib ketishlari bo'lib, ba'zanda u kishini shu hayajoni borligini ko'rib, bilasizmi, ey xudo ya'ni o'zing panohida asragin deb ichimda aytib, shunaqa bir holatlarga ham tushadigan nima jarayon bo'lib o'tdi. Albatta, jonli ijro bo'lgandan keyin u mas'uliyati undan hamda baland bo'ladi. Bugungi kunda jonli ijro respublikamizda boshlangan. Lekin buni davom ettiradigan jonli ijrochi xonandalarimizga katta cheksiz san'at manbai kerak, ilmi kerak. Mana o'ylaymanki, Isroiljon bundan keyin yana ijro etadigan asarlariga bu inobatga oladi. Hop, yozamiz. Mastonalarga ishqingda kuygan parvonalarga ishqingda kuygan parvonalarga andiyam duodu sandi nijoba bechoralarga qilg'in
Şaklım
لکیم بر قطری قام ایل دین تام ایچه آغیار ایلی سیر گستان ایل دین غمزه بلن دیدار بوزی بر کرست غمزه بلن دیدار بوزی لطف و کرم قلدین کلوب سخار بوزی لطف و کرم قلدین کلوب سخار اوزی شیدا قلدین این دل قشم برنازیلر نازنملر اچرا عجب خوشیار نازنینلر ایچره عجب خوشیار اوزی Asta asta yursam agar sayrim uchun bo'ston o'zing gulzor o'zing sayrim uchun bo'ston o'zing gulzor سری کوی سان قدم بر با روزی هر کیم کرسا حبیبی دیک تخصنا اوقری دل ربالی کو پیارش کن دل دار روزی بالی کپی آرشکن داد Thank you.
asl yoringa bo'lsa.
tərk eylədim Yar Sintiya baqqan keçə Uyquni tərk eylədim Yar Sintiya baqqan keçə Xislərim, tuyğularım Dərya olub aqqan keçər Xislərim, tuyğularım Dərya olub aqqan keçər Şan yürür Aşığlığımın Hanesi Sen muhabbet Şam çırağın Kalbime Yokkan Keçer Sen muhabbet Şam Çırağın kalbime yakar keçer Men seni Rahmat xəbərlə sağ olun. O qanday yaxşı. Bir bilirsinizmi? Bir neçə ay, illər davamında tayyarlanasan bir konsert gəldi. Yana undan ham da məsuliyyəti şuki canlı konsert gəldi. Bu canlı konsert Bu hammadan ham bir katta bir o'zini talabi borki, buni butun insonning vujudidagi tomirlar bir nuqtada, bir holatda, shuning asarlarni turli xarakterda ekanligi yanada uni insonni bir nima qiladi. Lekin mana Xudoga shukr, asarlarni ijro etdik, baholi qudrat. Marhamat. Oltin mikrofon ko'rsatuvining eng hayajonli daqiqalari sozandalar uchun ham, ijrochi uchun ham hayajonli daqiqalar ortda qoldi. Shaxsan men juda ham zavqlandim. Lekin baribir bahoni siz berasiz. Keyingi ko'rsatuvda uchrashguncha omon bo'ling. Borib aytnay azizim, ko'zlarimga tut yo'kilsin. Mani bir astifonu ko'rg'ali Podshoh kelsin Solib bo'yni g'azulfi anbarin mushkixta kelsin
osmani kulbandi ravshan qilg'ali ulpur ziyo kelsin umidim bor anjularin izlab har sabah kelsin shodi dubora kelmagay olamda bunda oqsarvi ozodi bilalmayman adi payda oqlib tur arshdiye ustodi dilimda yuz jarohat bor bermakka davo kelsin majlis tuzinglar navbati gul pirahan bo'ldi ayol bosgan ayri sirsaf bo'ldi yosman bo'ldi mashomim bu edi har soati mushki qotan bo'ldi bu yo'lda do'stu dushman ayb aylar yo'q kelsin o'tkardim ayyomimni bilmayman bu yo'lda misli majnundek saranjomimni bilmayman charog'i dilni ravshan qilg'ali nuri safo kelsin kissin aylanib nozik ado kelsin vafodorim dedim oxirida meda bevafo bo'ldi bilolmayman ey ko'rdiki u mandan judo Rabao kelsin
زاقل ما قدر قصدی هزاران در دوغم